Qirg'izistonda Barin shahidlari xotirlandi. 9 aprel Qirg'iziston Uyg'ur ittifoqi Qirg'izistonning Jalolobod shahrida Barin shahidlarini xotirlash faoliyati uyushtirdi. Xotirlash murosimiga Qirg'iziston Uyg'ur ittifoq jamiyatining raisi Artiq Hajiyev va muavin raisi Ismoil Tayirov, Jalolobod viloyati Oqsoqollar kengashining raisi Erkin Imonkulov hamda Jalolobod viloyatidagi yezilardan kelgan Uyg'ur aholilari qatnashdi. Murosimga Jalolobod shahridagi Uyg'ur ittifoqi sho'ba raisi Ruzaxun Qurbonov riyosatchilik qildi. O'xshash bir kunda Qirg'izistonning Beshkek shahrida Uyg'ur ittifoq jamiyati Barin voqeasini xotirlash faoliyati uyushtirgan bo'lib, murosimga Cho'y viloyatidagi Uyg'ur aholisi va shu yerdagi qirg'iz qarindoshlar qatnashgan. Murosimda oldi bilan shahidlarga atab xatmi Qur'on qilinib, falsafa fanlarining nomzodi Akbarjon Bovudonov Barin voqeasi to'g'risida tafsiliy dokulat berdi. Aljeriyada aeroplan tushib ketib 257 odam hayotidan ayrildi. 11 aprel Turkiya Ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Aljeriyadagi aeroplan tushib ketish voqeasida 257 odam hayotidan ayrilgan. Aljeriya davlat radiosi e'lon qilgan xabarda Aljeriyada bir harbiy aeroplan qo'zg'alib, uzun o'tmay tushib ketganligini, aeroplandagi 257 odamning hayotidan ayrilganligini oshkorladi. Ba'zi xabar manbalarida aeroplanning Aljeriya poytaxti Aljerga yaqin joydagi Bo'o Farik aerodromidan Suriyaga berish uchun qo'zg'alganligi bildirildi. Hira Uyg'ur boshlang'ich maktab o'quvchilari soqchilar bayramini tabrikladi. 10 aprel Hira Uyg'ur boshlang'ich maktab o'quvchilari Istanbulning Safako'yda soqchilar bayramini qutladi. Hira Uyg'ur boshlang'ich maktab o'quvchilari soqchilar bayrami munosabati bilan Safako'y Kanariya soqchi idorasidagi soqchilarni ziyorat qilib, soqchilarga gul taqdim qildi. Uyg'ur farzandlarining do'stona muomalasidan ta'sirlangan turk soqchilari o'zlarining Uyg'ur o'quvchilaridan intayin suyunganligini, Uyg'ur o'quvchilarining tirishib o'qishini ta'kidlash bilan birga, o'quvchilarning tirishib o'rganib, Sharq Turkiston xalqining yaramliq avlodlaridan bo'lishiga tilakdoshlik bildirdi. Hamda o'quvchilarga choy qahva ikrom qilib, birlikda xotira suratga tushdi. Xitoy Qozog'istonga vakil avatdi. 10 aprel Qozoq xabarlarida ma'lum bo'lishicha, Xitoy Qozog'istonga maxsus vakil avatib, Qozog'istonda o'qiyotgan Sharq Turkistondan kelgan qozoq o'quvchilarni Xitoyga xizmat qilishga chaqirgan. Xabarda Xitoy vakilining qozoq o'quvchilarini bir yerga yig'ib so'zlayotgan bir parcha sinliq film tarqalgan bo'lib, filmda Xitoy vakili o'zining Sharq Turkistonda bir qancha yil xizmat qilganligini, keyin Beijingga yo'tkalganligini, Qozog'istonning 4 o'lkasida Xitoy elchixonasi borligini, mazkur elchixonalarning chet eldagi barliq Xitoy xalqiga hamda qozoq o'quvchilariga xizmat qilganligini, o'quvchilar elchixonaning o'rnini bilishini, qozoq o'quvchilari Xitoyga tava ekanligini, shuning uchun o'quvchilarning Xitoyga xizmat qilishi kerakligini makkorlik va hiylagarlik bilan so'zlagan. Tashkilotlar birligi maslahat yig'ini ochildi. 10 aprel Turkiyada faoliyat qilayotgan Sharq Turkiston Tashkilotlar birligi Zaytinburnu Kultur san'at markazida maslahat yig'ini ochdi. Maslahat yig'iniga tashkilotlar birligiga a'zo bo'lgan barliq tashkilotlarning tashkilot raislari qatnashdi. Maslahat yig'inida Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan inson tasavvuridan halqagan zulm va irqiy qirg'inchilik, milliy kamsitishlar asosliq tema sifatida muzokara qilindi. Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga elib berayotgan bostirish jinoyatlarining kundan-kunga og'irlashayotganligi, bu zulmlarning sabab va kelib chiqish holatlari nuqtaliq muzokara qilinish bilan birga, erkin dunyoda yashayotgan Sharq Turkiston Tashkilotlar birligi Sharq Turkiston xalqining vakili bo'lish sifati bilan Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga qilayotgan bostirish siyosatlariga qarshi qanday konkret xizmatlarni qilish hamda Xitoyning xalqimizga qilayotgan yo'lsizligini qanday vositalar bilan to'xtatish haqida kengash elib berildi. Har bir tashkilot raisi o'zining bu vaqtdagi plan va tadbirlarini o'ttirg'a qo'yish orqali keng doiralik muzokara elib berilib, Xitoy zulmiga qarshi elib beriladigan bir qator xizmatlarni kun tartibga keltirish qaror qilindi. Muhammad bin Salman Saudiya Arabistonmo Suriyaga qiling'usi harbiy harakatga qatnashishi mumkin dedi. Saudiya Arabiston taxt varisi Shahzoda Muhammad bin Salman shanba kuni Suriyaning Sharqiy G'uta rayonida o'nlarcha kishining joniga zomin bo'lgan ximiylik qurol hujumidan keyin bu davlatga qiling'usi harbiy harakatga qatnashish ehtimolliklarining borligini aytdi.
Türkiye Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Muhammad bin Salman Parijda Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan o'tkazgan qo'shma axborot e'lon qilish yig'inida qilgan so'zda, agar ittifoqdoshlarimiz bilan birlikda harbiy harakat elib berish zaruriyati tug'ilsa, biz buningga tayyormiz dedi. Saudiya Arabiston tashqi ishlar ministri Adil Al-Jubayrmi Suriyadagi ximiylik qurol hujumiga qarata beriladigan javob masalasida ba'zi davlatlar bilan suhbat elib borganliklarini ta'kidlab mundaq dedi. Ximiylik qurol hujumining javobgarlari tepilishi va adolatga topshirilishi kerak. Erdo'g'an Lavrovning so'zlariga norozilik bildirdi. Turkiya Cumhuriyeti Cumhur raisi Recep Tayyip Erdo'g'an Suriyaning Afrin rayonini o'tkazib berish vaqtini Rossiya tashqi ishlar ministerining emas, Turkiyaning belgilaydiganligini aytdi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Cumhur rais va Adolat va taraqqiyot partiyasining boshlig'i Erdo'g'an Turkiya Buyuk Millat Majlisida muxbirlarning savollariga javob berdi. U Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrovning Afrin to'g'risidagi qarashiga xato deb baho bergan holda, navbatda Suriyadagi boshqa davlatlarning kontrolligi ostidagi yerlarni Suriyaga o'tkazib berish masalasi muzokara qilinsin. U yerlarni hokimiyat berdi degan so'zi bizni qoyil qilmaydi. Biz navbati kelganda Afrinni afrinliklarning o'ziga o'tkazib beramiz. Lekin buning vaqtini hurmatlik Lavrov emas, biz belgilaymiz deganlarni qayd qildi. Bu tabii yaklaşım çok yanlış bir yaklaşım. Biz şu anda Afrin'i kime geri vereceğimizi çok iyi biliyoruz. Öncelikle Suriye'de şu anda başka ülkelerin el altında, kontrol altında tuttuğu yerlerin Suriye'ye teslimi konuşulsun. Oraları rejim verdiği ifadesi bizi ikna etmez. Biz yeri geldiği zaman Afrin'i Afrinlilerin kendisine bizzat teslim ederiz ama bunun zamanı, timingi bize aittir. Onu da biz belirleriz. Sayın Lavrov değil. Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov tunugun bayonot berib, Rossiyaning rayonning Damashq hokimiyatiga o'tkazib berilishini umid qildiganligini bildirgan edi.